بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز جماعة المسلمين، hurmatli otaxonlar va ukalar, Alloh azza va jallaga shukronalarimiz bo'lsin. Mana bugun ulug' bir kunlarida, Ramazon oyining rahmat dahalarida turibmiz. Alloh taolo hammamizga ushbu oyda fazilatidan nasib qilgan bo'lsin, rahmatidan yog'dirgan bo'lsin. Azizlar, o'tgangi sanada koronavirus kasalligi juda avj olgan bir pallada masjidlarimizda taroveh namozlarini o'qishlik, hatmi Qur'onlarni ado qilishlik vaqtidan mosuvo bo'lgan edik. Allohga shukr, bu yil mana taroveyhlarni o'qib kelyapmiz, hatmi Qur'onlar davom etib kelmoqda. Ammo keyingi paytda butun dunyoda koronavirus kasalligini yana avj olishligi, bu xavfni yana kuchayotganligi to'g'risida o'zingiz ijtimoiy tarmoqlarda va boshqa yangiliklarda ko'rib turibsiz. Jumladan bizda ham hali azizlar bu xavfdan to'la qutuldik, tamom yengib o'tdik degan holat emas. Balki bir oz yana buni xalqimiz orasida ko'payib qolayotganini hammamiz mana axborotlardan ko'rib turibmiz. Qolaversa bu kasallik kundan kunga boshqa turiga o'zgarib kelyapti va natijada har xil boshqacha bir ta'sirlarni ko'rsatmoqda. Ayniqsa keyingi turlarida o'tgan yilgiga nisbatan yoshi keksalarda, ayniqsa yosh bolalarda bu kasallikni ko'payayotganini guvohi bo'lyapmiz. Shuning uchun biz albatta o'zimizni ehtiyot qilishligimiz, ehtiyot choralarini ko'rishligimiz lozim. Kuni kecha respublikamizda maxsus komissiyasi bir qaror qabul qilindi. Ushbu qarorda azizlar bir qancha ko'rsatmalar bergan, jumladan bizga taalluqli, ya'ni bizni musulmonlar ibodat qilishligimiz uchun ham kerak bo'ladigan tavsiyalar qarorda ichida ko'rsatildi. Jumladan biz endi taroveh va juma namozlarini yopiq hududdan, ya'ni yopiq xonaqohlardan tashqariga, masjid hovlilariga, ochiq hududlarda o'qishligimiz talab qilindi. Nima uchun? Chunki yopiq joyda bu kasallikning yuqish darajasi kuchayib ketar ekan azizlar. Chunki mana shu taroveh namozlarida va juma namozlarida bir xonada bir necha soat o'tirib qolishligimiz, har qancha masofa saqlagan taqdirda ham bu kasallikni xavfi kuchayar ekan. Tashqarida, ochiq havoda esa uni yuqishlik darajasi pasayar ekan. Shuning uchun mutaxassislarning tavsiyasi ushbu ibodatlarimizni, taroveh va juma namozlarimizni tashqi sahnalarda ado qilishlikka ular bizga ko'rsatma berdilar. Albatta, azizlar, bu kasallik hammamizni o'ylantirib, ehtiyot choralarini ko'rishlikka chaqirish kerak. Chunki dinimizda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislari bor. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilar: "La darara va la zirara" deb. Ya'ni dinimizda zarar berishlik ham, zarar keltirishlik ham yo'q degandir. Shuning uchun biz hech kimga zarar ham keltirmasligimiz kerak va shuning bilan birga o'zimiz zararlanishlik darajasiga ham yetmasligimiz kerak. Buni oldini olishimiz kerak. Yana bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Man dorra musliman dorrahullohu" deydilar. Ya'ni kim bir musulmonga zarar keltirsa, Alloh unga zarar keltiradi deb marhamat qilganlar. Shuning uchun albatta biz avvalo o'zimizni zarardan saqlashligimiz va boshqalarni ham zarardan ehtiyot qilishligimiz kerak. Shu nuqtai nazardan biz namozlarni agar tashqarida qilsak va tashqarida ham albatta niqob bilan va masofa saqlangan holda qilishimiz kerak. Shunda biz yuqorida aytilgan hadisga amal qilgan bo'lamiz. Ya'ni hech kimga zarar keltirmagan bo'lamiz. Va shu o'rinda aytmoqchimizki, bu tashqarida o'qilgandan keyin havo bir oz salqinligini e'tiborga olib, namozga kelayotgan barcha yurtdoshlarimiz o'zlari bilan bir o'sha havoga moslangan kiyim liboslarni kiyib kelsalar va imkon qadar qo'llarida joy namozlarini olib kelsalar, o'zlari uchun o'sha imkoniyatini yaratgan bo'lar edi va kasallanib qolishlikni oldini olar edi. Yana ushbu komissiyaning qarorida yana bir muhim narsaga e'tibor qaratilyapti. 65 yoshdan o'tganlar va yosh bolalar taroveh namozlarida, juma namozlarida ishtirok etmasinlar. Ular uylarida namozini o'qib turishlik tavsiya qilindi. Nima uchun? Chunki o'zingizga ma'lum, bu kasallik keyingi paytda ayni mana shu yoshdagilarga ko'p ta'sir qilyapti.
yoshi ulug' keksalarga ta'sir qilyapti va yosh bolalarga ham yuqyapti. Avvalgi o'tgan yilgi koronavirus boshlangan paytda yosh bolalarga bu kasallik yuqmayotgan edi. Lekin afsuski bu o'zgarishi natijasida keyingi turi yosh bolalarda, hattoki maktabgacha bo'lgan bolalarda ham bu kasallikni paydo bo'layotganini alomatlarini ko'rib turibmiz. Shuning uchun biz ota-onalardan iltimos qilamiz. Farzandlaringizning sog'ligi, ularning kelajagi uchun farzandlaringizni uyda ushlab o'tiring. Taroviy namozlariga kelsa, birinchidan uzoq vaqt tashqarida sovuqda turib qolishligi va mana shu kasaldan o'zlariga olib, ertaga og'ir bir mashaqqatlarga qolmasin. Ana o'shalarni uylarda ushlab o'tirsak va yoshi ulug' keksa otaxonlarimiz, ba'zi bir surunkali kasali borlar, o'zlarida mana shunaqa bir ozgina kasalligini bilgan fuqarolarimiz, mu'min musulmonlarimiz uylarida bu taroviy namozlarini o'qib turishlik kerak. Shu o'rinda savol tug'iladiki, xo'p, uyda o'qiladigan bo'lsa qanday o'qilish kerak? Uyda taroviy namozini o'qiladigan bo'lsa, uydagilar oila a'zolari bilan jamoat bo'lib o'qishliklari mumkin bo'ladi. Birlari imomlikka o'tsa, qolgani iqtido qilib o'qisa bo'ladi va bilgan suralarini qayta-qayta o'qib, 20 rakat o'qib qo'yishligi mana shu taroviy namozini bajarilgan, inshaalloh ado qilingan qatoriga qo'shiladi. Shuning uchun bemalol uylarda ham taroviy namozlarini o'zlari ado qilib tursalar va albatta duo qilib tursa, inshaalloh biz mana shu taroviyda duo qilib keyingi yilga bundan-da yaxshi, bundan-da go'zal bir holatda namozlarimizni ado qilishlikni Allohdan so'rab qolamiz. Yana bir karra hammalaringizni muborak Ramazon oyi bilan qutlar ekanmiz. Ushbu karantin choralariga qat'iy rioya qilishligingizni iltimos qilamiz. Va yana bir narsa azizlar, o'zingiz bilib turibsizki, masjidlarimizda tashqarisida namoz o'qilyapti, ko'chalarga chiqib ketyapti. Shuning uchun transport vositalarini kamaytirishimiz kerak. Iloji boricha bir mashinada bir nechta odam kelish kerak, chunki o'zi namoz o'qib ko'chani ba'zilarini berkitib qo'yapmiz. Yana avtoulovlar ko'payib ketadigan bo'lsa, yana mushkul ko'payadi. Shuning uchun sizlardan iltimos, iloji bo'lsa, yayov kelishga harakat qilaylik. Bo'lmasa, biror bir sheriklar savob umidida boshqalarni birga olib kelish kerak. Albatta, bu ishda ham katta savob bor. Yana aytamizki, dinimizda hech kim hech kimga zarar keltirishligi yo'l qo'yilmagan. Kim biror bir kishiga zarar keltirsa, Alloh unga zarar keltiradi. Kim bir kishini mashaqqatga qo'ysa, Alloh uni mashaqqatga qo'yadi degan hadis bor. Shunga muvofiq ish ko'rmoqligimiz lozim. Alloh haqqaza va jalla hammalarimiz ibodatlarimizni qabul aylasin. O'qiyotgan namozlarimiz maqbul bo'lsin, gunohlarimiz mag'fur bo'lsin. Mana bugundan boshlab inshaalloh taroviy namozlarimizda, demak, tashqarida o'qirkanmiz. Mana shu holatlarda Alloh taolo bir ob-havoyimizni ham chiroyli bir holatda biz uchun imkoniyatini berib turishligini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.